Qadr kechasi qanday kecha ekanini bilasizmi? Bu kecha Qur'oni Karim nozil etila boshlagan. Albatta biz u Qur'onni Qadr kechasida tushirdik. Bu kecha 1000 oydan yaxshiroqdir. Bu kechada quyosh chiqquniga qadar tinchlik va sokinlik hukm suradi. U kecha to tong otgunicha salomatlikdir. Bu kecha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uxlamay tunni ibodat bilan o'tkazardilar. Bu kecha farishtalar tinimsiz mo'min musulmonlar haqqiga salovat va salomlar aytishadi. Bu kecha haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Laylatul Qadr kechasini iymon va ixlos bilan bedor o'tkazsa, uning shu kechagacha sodir etgan barcha gunohlari mag'firat qilinadi deganlar. Bu kecha issiq ham, sovuq ham bo'lmaydi. Uning tongida quyosh qizg'ish bo'lib chiqadi. Bu kecha haqida Oysha onamiz roziyallohu anha: "Ya Rasululloh, agar Qadr kechasini topishga muvaffaq bo'lsam, nima deb duo qilay?" deb so'radilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu duoni o'qishni aytdilar. Allohumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allohim, albatta sen kechirguvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan. Gunohlarimni kechirgin. Bu kechada qilingan amallar salkam 84 yil qilingan ibodatga to'g'ri keladi. 84 yil esa taxminan 30.295 kunga teng. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatimning umrlari 60 bilan 70 o'rtasidadir. Ozginalari undan tashqarida bo'ladilar deganlar. Bu kecha gina adovat, nafrat, arazlar, xafagarchiliklar unutiladigan, hamma bir-biridan rozilik hamda kechirim so'raydigan kechadir. Bu kecha barcha mo'min musulmonlarga muborak bo'lsin. Fazilatli oy va muborak kunning fayzidan Alloh taolo to'liq bahramand etsin.